Gap bo'lishi mumkin emas. Zo'r yer chiqdi. Quruvchi akalarimiz diqqatiga. Bu yerda mana uy egasi nomerini qoldirganmiz. Sergeli territoriyasidan ozgina o'tganda Yangi Hayot tumani Chortoq mahallada. Ориентир Berdiyor ota masjidiga ozgina yetmasdan bu yerda mana yer hisobi deb yaxshi uy chiqdi. Lekin olib yashovchilar uchun ham yaxshi variant. 6 tami, 7 tami xonasi bor ekan. Xonalar katta-katta ekan. Xullas, anu o'zbekcha bo'ladi, чистый. Pastda molxonagacha qilib qo'yishibdi, gap bo'lishi mumkin emas. Fasad taxminan 20 ga 30. E'tibor beramiz, uy egasi nomerini qoldiramiz. Yer tekis to'rtburchak. Anu mahallaga kirib juda ichkariga kirib ketiladigan joy emas. Так, ichkarida 4 ta xona bor, bunaqasi 2 ta xona bor, alohida кухня, alohida санузел, ikkitalab санузел bor ekan. Так, uy egasi nomerini qoldiryapmiz. Bo'tlida o'zi 20 ming atrofida yer sotig'i. 17 500 dan beramiz deyishyapti, sotig'ini ozgina kelishtirib beramiz deyishyapti. Общий 6 sotuv. Xullas, borini ilyapmiz, yaxshi variantlarni beryapmiz. Bizani kuzatinglar, sizlar bilan uchi bolalar, hammaga rahmat.